Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari, YouTube a'zolari, Instagram a'zolarimiz, do'stlarimiz. Mana Agriglobe 180 mini traktorlari, Agriglobe 254 mini traktorimiz va ularga alohida balonlar keldi. Va motokultivatorlarga balonlarimiz keldi. Sifatli, sifatiga garantiya, zavoddan kelyapti hammasi. Mana balonlar, mana deskasi yo'g'i sotuvga kelyapti mana. 6,5ga 6,5 16 balonlar и 6ga 12 balonlarimiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarni karta anaqaga qoldiraman. Keyin motokultivatorlarimiz keldi. 7 ot kuchidan 17 ot kuchigacha motokultivatorlar. Xo'p. 7 ot kuchi, 9 ot kuchi, 10, 15, 17 ot kuchlari, benzinliklar, сеялка liklar 10, 13, 15 ot kuchi сеялка liklarimiz keldi. Mana таможня damiz, xudo xohlasa bugun chiqardik. Таможня chiqardik, endi xudo xohlasa bugun jo'natamiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga. Barcha viloyatga jo'natib beramiz. Bizlarda faqat sifatli, garantiyali motokultivatorlar, sifatiga garantiya, zavoddan keladi, sexdan emas. Hamma zavoddan keladi. Birinchi qo'l. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Anaqa motokultivatorlarimiz keldi. Oldi kapotlari bor, faralari chiroyli. Yig'ilganini ko'rsatib beramiz. Оптом va donaga qilib beraveramiz bemalol. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlar qoldiraman. Aloqadamiz. Charchamaysizlar.